Aziz do'stlar, barchaga salom. Natija rubrikasi davom etadi va bugun ham sizlar bilan birga bitta natijani ko'rib chiqamiz. Yuqori blefaroplastik amaliyot. Diqqat, e'tiborlaringizni ekranga qaratamiz. Demak, ko'rib turganlaringizdek, bu yerda do hamda posli natijamiz. Birinchi do natijamizga, do rasmimizga e'tibor beradigan bo'lsak, ko'zimizning ustida ikkita siqotkamiz bor. Bu tomonda ham xuddi shunaqa, mana bitta pastdan, bitta tepadan siqotkamiz bor. Sababi bemorimizda kosmetolog tomonidan nitiviy blefaroplastik amalga oshirilgan, noto'g'ri. Hamda shunaqa ko'zlarimizda asimetriya paydo bo'lib qolgan, siqotkalarimiz bir tomonda ikkita, bir tomonda pastroq. Shu bilan birga tashqi burchaklarimiz tushib qolgan, ya'ni siqotkalarimiz ko'rinmaydi, orta terlar kipligini ustini bosishni boshlayapti. Demak, biz nima qildik? Bemorimizda Singapuriya amaliyotini amalga oshirdik. Agar kimdir Singapur nimaligini bilmasa, mana videoni tepasida knopka qoldiramiz. Bosib kiringlar, u yerda videomiz bor Singapuriya nima ekanligi haqida. Xo'p, yuqori qovoqdagi orta terlarni oldik hamda siqotkalarimizni chiroyli qilib shakllantirib berdik. Shu bilan birga mana bu tashqi burchagimizdagi orta terlar ham maksimalni ko'tarilgan. Demak, bu bizning 4 oylik natijamiz. Ko'rib turganlaringizdek, siqotkalarimizni chiroyli shakllantirdik. E'tibor bersangizlar, endi ko'zlarimizdagi mana ya'ni siqotkani hisobiga paydo bo'lgan ikki xillik, ya'ni asimetriya endi yo'q, bu bartaraf qilindi. Chiziqlarimiz chiroyli shakllantirildi, tashqi burchaklarimiz tepaga maksimal darajada ko'tarildi. Bemorimiz bo'yanishga endi qiynalmayaptilar, ancha oson. Shu bilan birga bemorimiz yoshlarini ham 5-10 yoshga yoshartirib berdi. Bemorimiz natijadan xursand, o'ylaymanki sizlarga ham yoqdi. Demak, natija rubrikamiz o'z nihoyasiga yetdi. Sizlar bilan yana shunaqa natijalarni tahlil qilib boramiz, xudo xohlasa. Agar bu rubrikamiz sizlarga yoqayotgan bo'lsa, like bosinglar, comment yozinglar. Podpisatsiya qilish esingizdan chiqmasin. Biz sizlar uchun shuncha harakat qilib yotibmiz. Bitta podpisatsiyani bosib qo'yish qiyin emas menimcha. Biz esa bundan ham zo'r rezultatlarni, informatsiyalarni sizlar uchun berib boramiz. Hammaga rahmat.